ko'pincha gaz bosimi pasayishi bilan bog'liq noroziliklarni eshitib hey, qolamiz <tags> va buning sababini har kim o'zicha talqin qiladi afsuski bunday holatlarga gazdan noqonuniy foydalanayotganlar ham sababchi bo'lmoqda bosh prokuratura huzuridagi departamentning buxoro viloyati boshqarmasi axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan lavhada ana shu haqda so'z boradi zneftgaz inspeksiya buxoro filiali va buxoro tuman gaz ta'minoti bo'limi xodimlari hamkorligida gazdan noqonuniy foydalanishning oldini olish yo'nalishida tadbir o'tkazildi tadbir jarayonida buxoro shahar turunburun qishlog'i hududida joylashgan issiqxona egasi qonunga xilof ravishda aholi xonadonlarini tabiiy gaz bilan ta'minlovchi yuqori bosimli gaz quvuriga o'zboshimchalik bilan ulanganlik holati aniqlandi huquqbuzar hech qanday ruxsat etuvchi hujjatlarsiz faoliyat yuritib kelganligi oqibatida hudud gaz ta'minot buxoro viloya viloyat filiali manfaatlarga bir yuz olti million sakson ming so'm miqdorida zarar yetkazgan hisob kitoblarga ko'ra ushbu issiqxonada noqonuniy foydalanilgan tabiiy gaz bir oy davomida hududdagi ikki yuz saksonta xonadonni uzluksiz gaz bilan ta'minlashga yetishi ma'lum bo'ldi mazkur holat yuzasidan departamentning buxoro viloyat boshqarmasi tomonidan qonunbuzar shaxslarga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi